Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizning kanalimizga xush kelibsiz. Yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying va albatta video rolimizni yoqsa like, video rolim yoqmasa dislike va biz novkamizni boshlamoqdamiz. Здравствуйте, дорогие наши подписчики. И мы начинаем тренировку. Bizning kuzatishda bo'layotganlaringizga katta rahmat va albatta kommentariya yozganlaringiz uchun va albatta like bosganlaringiz uchun va bizni hurmat qilib obuna bo'layotganlaringiz uchun undan ham katta rahmat. Va biz novkamizni boshlamoqdamiz. Qani Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bizning kanalimizga xush kelibsiz. Yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Zo'rlik inshaallah, zo'rlik inshaallah sizlar va sonkamizni boshladik. Здравствуйте, дорогие наши подписчики. Мы начинаем тренировку.